assalomu alaykum oila uchun serialining muxlislari sizlarga oila uchun serialning eng muhim xabarlarini yetkazib borishda davom etamiz videoni boshlashdan oldin videoga bir dona layk like, hamda obuna bo'lmaganlar подписаться tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yishlarini iltimos qilib qolaman kaderning o'limidan so'ng serialda besh yil vaqt o'tkazib yuboriladi 5 yildan so'ng uмер Doktor Asya esa o'qituvchi bo'ladi hozirgi kunda ko'plab muxlislar serial ssenaristidan kaderni serialga yana qaytishini so'ramoqda agar bu buyog'iga serialda kadr bo'lmasa serialning qizig'i ham ma'nosi ham qolmaydi deyishmoqda hurmatli tinglovchilar siz bu haqda nima deysiz kaderning serialdagi o'rni siz uchun qanday bu haqda fikringizni komentariyada yozib o'tishni unutmang sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha shular kelgusi videolarda ko'rishguncha <türk> В сердце больше нету места